O'kinch hikoya. Qalbimdagi istiroblar kun sayin chuqurlashib borayapti. O'zimni chalg'itishga bu narsalar haqida o'ylamaslikka tirishaman. Bir kam dunyo deya taskin berishga intilaman. Ammo baribir o'sha meni necha yillardan buyon ta'qib etayotgan, qalbimni titroqqa solgan alamdan qutula olmayman. Bu alam umr bo'yi menga hamrohlik qilsa kerak. Otasiz o'sgan insonning dilida qanday tuyg'ular bo'lishini bilasizmi? Oy yo'q, menga esa bu xo'rlik juda tanish. Oilamiz hamma qatori hayot kechirardi. Birovdan ortiq yoki kam joyimiz yo'q edi. To'kis yashamasak-da, yetishmovchilik sezganimizni eslolmayman. Ota-onam nimaniki istasak muhayyo qilishga, ko'nglimizni o'ksitmaslikka intilishardi. Oilada bosh farzand bo'lganim uchun ukam va singillarimga qarash mening zimmamda edi. Chunki otam ham, onam ham ishlardi. Adam qayerda, nima ish bilan shug'ullanganini bilmayman-u, xizmat safariga tez-tez borib turgani yodimda. U bir ketsa hafta 10 kunlab yo'qolib ketar, bizlarni rosa sog'intirib qaytardi. Ammo gunohini yuvish maqsadida har birimizga sovg'a olib kelardi. Sovg'aning kattasi shubhasiz har doim oyimga atalgan bo'lardi. Bunday e'tibordan uning boshi osmonga yetardi. O'sha voqealar sodir bo'lgunga qadar ota-onamning qattiq urushib qolganini, janjallashganini eslolmayman. Oyim adamni juda hurmat qilar, barcha istaklarini bajo keltirar, ardoqlardi. Bizga ham adanga gap qaytarmalaring deb ko'p takrorlardi. Oyim aytsa aytmasa hammamiz adamni yaxshi ko'rardik. Gap qaytarishga botinmasdik. Uni dunyoda eng aqlli odam deb bilardik. Men sinfdoshlarimga adam katta joyda ishlashini aytib maqtanardim. Singillarim ham xuddi mendek yaxshi ko'rishardi. Ukam ko'p hali go'dak bo'lishiga qaramay adamga qattiq bog'lanib qolgandi. U ular deyishga tilim bormaydi. Safarga ketganda adamni ko'raman deb hammamizni siqib yuborardi. Xullas, oilamiz tinch, osuda hayot kechirar, inoq edik. Ammo kutilmaganda hammasi o'zgarib ketdi. Bir voqea sabab bo'lib, oyim, mening mehribonim, muloyim, oqko'ngil oyijonim asabiy bo'lib qoldi. O'shanda ham adam Moskvaga borishim kerak deb safarga ketgandi. Singillarim hali maktabdan qaytmagan, ukam bog'chada, oyim esa ishda edi. Uyda yolg'iz o'zim edim. Qattiq shamollaganim uchun isitmam chiqib ketgandi. Qo'ng'iroq chalinib qoldi. Arang yurib borib eshikni ochdim. Boshim og'rib turgani uchunmi, kimligini so'ramabman ham. Ostonada bashang kiyingan, sochlarini chiroyli qilib turmaklagan ko'hlikkina ayol turardi. Assalomu alaykum, ajablanib qaradim unga. Ayolni tanimayotgandim. Va alaykum assalom dedi u menga tikilib. Oyingiz uydamilar? Hali ishdan kelmadilar dedim uning qarashidan o'ng'aysizlanib. Ayol ko'hlikkina bo'lsa-da nimasidir yoqimsiz tuyulardi menga. Siz kim bo'lasiz o'zi? Ayol jilmaydi. Ammo jilmayishi zo'raki soxta tuyuldi menga. Eski tanishiman dedi biroz o'ylanib turgach. Hatto qarindoshchiligimiz bor desa ham bo'ladi. Men indamadim. Qarab turaverdim. Oyingda zarur gapim bor edi. Negadir hadiksirab, xijolat bo'lib gapirdi ayol. Shunda lablari titrab ketganini sezdim. Ichkarida kutib tursam bo'ladimi? Kiring deya unga yo'l berish uchun ortga tislandim. Ammo shu lahzadayoq oyimning har kuni ishga ketayotib tayyorlaydigan gapi esimga tushdi. Tanimagan bilmagan odamlaringni uyga kirgiza ko'rma. Ko'chada har xil odamlar ko'payib ketgan. Ko'nglimga shubha oralab, to'xtang demoqqa chog'landim. Biroq kech bo'lgan ayol ichkariga kirib ulgurgandi. O'zimga taskin berish niyatida oyimning tanishi ekan-ku deb qo'ydim ichimda. Notanish ayol egilib, bejirim, so'nggi urfdagi tuflisini yechdi-da, sekin yurib mening ortimdan o'tdi. U bir pas menga qarab turdi-da, taklif bo'lavermagach divanga o'tirdi. Xonadagi buyumlarga bir-bir ko'z yugurtirib chiqarkan, nigohlarida anglab bo'lmas ifoda bor edi. Men esa uning
har bir xatti-harakatini kuzatarkanman, dasturxon yozish kerakmi yoki yo'q deb o'ylardim. "Oying qachon keladi?" so'rab qoldi ayol. Soat 1lardan keyin arang javob berdim men. O'rnimdan turganim uchunmi, battar issig'im chiqayotgandi. "Bugun 6 soat darslari bor." Shunaqa de, ayol jimib qoldi. Shundagina uning ko'zlarida sarosima borligini, nimadandir qo'rqayotganini payqadim. Ammo bunga ortiqcha e'tibor beradigan ahvolda emasdim. "Sen nechanchi sinfda o'qiysan?" so'radi u menga qaramay. "Menmi? 6-chida", dedim xushlamaygina. Ayol bir muddat o'ylanib qoldi. Keyin yana so'radi. "Hammalaring maktabda o'qiysizlarmi?" U mendan gap so'rardi-yu, negadir menga emas, boshqa yoqlarga qarardi. Go'yo ko'zimga boqishga botinmayotgandek. "Yo'q, ukam hali bog'chaga boradi. Endi 3ga to'ldi." "Shunaqami?" Ayolning oppoq yuzlari qizarib ketdi. Darrov boshini quyi soldi. Nazarimda ayni damda uning ko'zlari yoshga to'lgandek edi. Men bu g'alati ayol nima maqsadda uyimizga kelganini bilishni istardim. Ammo endi so'rashga cho'g'langanimda eshik qo'ng'irog'i jiringlab qoldi. Borib ochdim. Oyim kelgan ekan. "Erta qaytibsiz?" so'radim salom bergach. "Ikkita sinfni qo'shib dars o'tdim." Oyim mening yuzimdan bezovtaligimni payqadi. "Nimadir bo'ldimi?" "Mehmon bor." Shunday deya zalga ishora qildim. Oyim kim degandek savolomuz qaradi-da, javobimni ham kutmay haligi ayol o'tirgan xonaga kirdi. Men unga ergashdim. "Assalomu alaykum." Yoshi o'zidan kichik bo'lsa-da, birinchi bo'lib salom berdi oyim. "Xush kelibsiz." Ayol dovdirab qoldimi, salomga alik olishni ham unutdi. Oyimga tikilib qoldi. Ular yonma-yon turgani uchunmi, beixtiyor solishtirdim. Begona ayol oyimdan ancha yosh, ustiga ustak go'zal edi. Bu esa negadir menga alam qildi. Ayolga nisbatan ko'nglimda g'arazga o'xshash tuyg'u tug'ildi. Bir muddat davom etgan jimlikdan so'ng ayol nihoyat tilga kirdi. "Siz meni tanimaysiz, lekin men sizni bilaman. Ramziddin akam siz to'g'ringizda gapirib bergan. Ko'nglimda sizga nisbatan hech qanday g'arazim yo'q. Hatto sizni tanimasam ham hurmat qilaman, ammo sizga bir haqiqatni aytishga majburman. Buni aytish menga og'ir, biroq boshqa ilojim yo'q." Oyim hech baloga tushunmadi chog'i bir menga bir ayolga angrayib qaradi. "Nima deyapsiz? Mundoq tushuntirib gapiring." "Bilasizmi, men Ramziddin akamni yaxshi ko'raman. Nikohiga olayotganda oilasini jondan ortiq ko'rishini ham bilardim. Hammasiga rozi edim. Ammo vaqt o'tgan sari bunday yashab bo'lmasligini tushunib boryapman. Bu vaziyatda bir menga emas, hammaga qiyin. Men balki noto'g'ri qilayotgandirman. Hozir sizga juda og'ir, bilaman. Ehtimol meni qarg'arsiz. Ammo men shunga majbur bo'ldim. Kechiring. Ramziddin aka hech qachon sizga aytmasdi. U sizga azor berishni istamaydi." Oyim to'satdan o'kirib yig'lab yubordi. Men nima gapligini tushunmasam-da, oyimni yig'latgani uchun bu ayolni yomon ko'rib qoldim. Unga g'azab bilan qaradim-da, chiyillab baqirdim. "Keting, yo'qoling bizning uydan." Ayol menga emas, oyimga qaradi-da, eshikka yo'naldi. Bo'zlab o'tirgan oyim sakrab turdi-da, ortidan otildi. "To'xtang", baqirdi hamon yig'larkan. "Ramziddin aka, siz bilan yasharmidi shuncha paytdan beri?" Ayol o'girildi. Oyimga bir lahza tikilib turdi-da, achingandek dedi. "4 yildan beri birgamiz. O'g'limiz bor." "Eh, xudo", pichirladi oyim. Ko'zlarida dahshatli ifoda paydo bo'ldi. Rangi bo'zdek oqarib ketdi. Eshik yopilgach, oyim o'zini tashlab yubordi. Ko'zlari ochiq, yuzida qon yo'q. "Oyi, jon holatda unga yopishdim men. Sizga nima bo'ldi, oyi?" Oyim bir nimalar deb pichirlar, lablari titrar edi. Suv ber deyayotgani zo'rg'a angladim. Yugurib oshxonadan bir piyola muzdek suv olib keldim-da, og'ziga tutdim. Oyim qimirla olmadi. Bir qo'lim bilan boshini ko'tardim-da, suvni ehtiyotkorona og'ziga tutdim. Ammo piyoladagi 3-4 tomchini hisobga olmaganda hammasi palosga to'kildi. Oyimni qo'ltig'idan amallab tutib o'z xonamga olib kirdim-da,
karavotga yotqizdim. Uning rangi bo'zdek oqarib ketgan, ko'zlarida g'ayritabiiy bir ifoda, qo'rquvmi, dahshatmi aks etgan qorachiqlari bir nuqtada qotib qolgandi. Oyimni ilgari hech qachon bu ahvolda, bu qadar ayanchli qiyofada ko'rmagandim. Qo'rqib ketdim. Oyi, sizga nima qildi? Iltimos qizim, meni yolg'iz qoldir, dam olmoqchiman. Oyimning ovozidagi mung dard yuragimni ezib yubordi. Bir o'zini tashlab ketgim kelmasdi. Ammo oyimning so'zini ikki qilolmasdim. Oshxonaga chiqdim. Baribir xayolim, butun fikru zikrim unda edi. Boyagi xotin aytgan gaplarning ma'nosini chaqishga urinardim. Hammasini anglab yetmasam-da, o'g'limiz bor degan gapi miyamga o'rnashib qolgandi. Nahotki ota-onam endi birga yashamaydi. Nahotki adam bizlarni tashlab ketsa. Bu sovuq o'ylar vujudimni muzlatib yubordi-yu, oyimning oldiga otildim. Adam endi biz bilan yashamaydilarmi? Qichqirdim alamimga chidolmay. Shunaqa bo'ladimi, oyi? Oyim savolimni eshitmagan kabi boyagi alfozda, ya'ni shiftga tikilgan qo'yi indamay yotaverdi. Oyi, u kiprik qoqmadi ham. Men go'yo haykalga gapirayotgandek edim. Nazarimda oyim meni tanimayotgandek, so'zlarimni anglolmayotgandek edi. Birozdan so'ng singillarim maktabdan qaytdi. Oyim ularning gapiga ham parvo qilmadi. Hatto ukamni bog'chadan olib kelganimizda ham o'rnidan turmadi. Ming yillik kasaldek yotaverdi to'shakka qapishib. Singillarim hayron, hammasi menga savolomuz qaragan. Gap nimadaligini bilsam-da aytmadim. Aytib ularning ko'nglini buzgim kelmasdi. O'sha kuni biz kechki ovqatga non bilan murabbo edik. Ovqatni oyim pishirardi-da, hech balodan xabari yo'q ukam, singillarim ishtaha bilan ovqatlanishdi. Men esa bir burda nonni og'zimda u yoqdan bu yoqqa aylantirgancha chaynab o'tiraverdim. Oyimni 2-3 marta chaqirdim, ammo u hamon o'shanday harakatsiz, hissiz yotar, mening chorlovimga javob qilmasdi. Kasalligim yodimdan ko'tarilib ketdi ham. 2 kun shu tarzda sovuq o'tdi. Endi men tugul singillarim ham ma'yus kayfiyatga tushib qolgan, ukam esa hech baloga tushunmas, hiqillayverib bezor qilgandi. 3-chi kuni oyim nihoyat o'rnidan turdi, ammo u juda o'zgarib ketgandi. Xuddi 10 yoshga qarib qolgandek tuyuldi menga. Qop-qora sochlarining deyarli yarmi oqargan, chiroyli ko'zlari ich-ichiga botib, suyaklari bo'rtib chiqqan, peshonasiga bir talay ajin tushgandek. Ko'zlari oyimning ko'zlari hissiz edi. Go'yo bizga emas, 7 yot begonaga qarayotgandek sovuq edi nigohlari. Dahshatdan qotib qolgandim. Oyim, mening mehribon oyijonim, o'sha olifta ayolni deb shu qo'yga tushgandi. Oyijon, quchoqlab oldim men uni. Oyi, sizga nima bo'ldi? Nega bunaqa qilyapsiz? Bolam deb qoldi oyim to'satdan. Nega maktabga bormayapsan? Hayron qoldim. Oyimning ovozidagi xotirjamlik, u shunday deya tez-tez yurib oshxonaga o'tdi. Qozon tovoqni bir-bir ko'zdan kechirib chiqdi-da, menga ajablanib qaradi. Bu nimasi? Men kasal yotsam och o'tirar kansanlarda. Hech bo'lmasa tuxum qovurishni eplarsan yoki hammasini men qilib berishim kerakmi? Oyim meni qoyirdi-yu, ko'zlarini yashirardi. Nigohini tikishdan cho'chiydi. Shunda men u o'zini xotirjam tutishga urinyapti. Aslida qiynalyapti deb o'yladim. Ajab, men endi adamni sog'inganimni uni necha kundan beri ko'rmayotgandim axir, sezmasdim. Go'yo u umuman yo'qdek, hech qachon bo'lmagandek. Garchi o'sha kuni ayolning gaplarini tuzuk quruq anglamagan bo'lsam-da, adamga nisbatan ko'nglimda sovuqlik uyg'ongan, oyimning qiynalishiga otam sababchi. Faqat u o'sha yomon xotinni, uning yomonligiga ishonchim komil edi. Ham adam yuborgan degan xulosaga kelgandim. Endi meni oyim tashvishlantirardi. Endi tuzukmisiz? So'radim xavotirlanib. Ha, ancha yaxshiman. Oyim yana mendan ko'zini olib qochdi. Kutilmaganda eshik taqillab qoldi. Men oyimga qaradim. U rangi oqarinqirab,
och degandek ishora qildi. Istamaygina borib eshikni ochdim. Ostonada adam turardi. Meni ko'rib jilmaydi. Keyin quchoqlamoqchi bo'ldi. Ammo men o'zimni olib qochdim. Qandaydir tuyg'u meni undan itarib turgandek edi. Hatto salom bergim ham kelmasdi. Adam menga birpas indamay qarab turdi-da, past tovushda so'radi. "Oying uydami?" "Ha," dedim zarda bilan. Adam ichkariga kirdi-da, to'ppa-to'g'ri oshxonaga o'tdi. Oyimning u yerdaligini qayerdan bildi ekan? Men ortidan. Ammo oyim kirishim bilan buyurdi. "Sen chiqib tur. Kattalarning gapiga aralashma." Birov bo'ynimdan arqon bilan sudragandek zo'rg'a-zo'rg'a qadam bosib chiqib ketdim. Shu zahoti oshxona eshigi qarsillab yopildi. Ichkarida nimalar bo'layotganini juda-juda bilgim kelardi. Eshik tagida pisib o'tirarkanman, butun vujudim quloqqa aylanib kuta boshladim. Ammo ha deganda hech narsa eshitilmadi. Jimlik. Nima balo, ko'z urishtirib o'tirishibdimi? Bir necha daqiqa shunday sukunat ichra o'tdi. Nihoyat men kutgan shivir-shivir boshlandi. Biroq qanchalik urinmay birorta so'zni anglay olmasdim. Zum o'tmay ovozlar kuchayib, shivir-shivir baqir-chaqirga aylandi. Oyimning "Meni o'sha ayolga almashibsiz-da, mendan ham yaxshimi-da?" deb baqirganini eshitib, qotib qoldim. "O'g'il ham tug'ib beribdi-ku," ovoz keldi yana ichkaridan. Yana jimlik. "Meni ham tushunishga harakat qil. O'g'limiz uchungina yashayman u bilan. Lekin seni hamon ilgarigidek sevaman. Iltimos, meni tushun." Bu adamning tovushi edi. "Nimani tushunishim kerak? Nimani?" Endi oyimning o'kirib yig'lagani, "Taqdirim qursin," deb qichqirgani eshitildi. Oshxonaga otilib kirishimga ozgina qoldi. Adam pichirlab, "Bir nimalar," deb oyimni yupatishga urindi shekilli, ovozlar pasayib qoldi. Keyin yana shivir-shivir. Nima deyishayotganini eshita olmasdim. Oradan yarim soatmi, bir soatmi vaqt o'tgach, oshxona eshigi ochildi-da, adam, uning ortidan oyim chiqib yotoqxonaga kirib ketishdi. Birozdan so'ng adam safarga borganda oladigan jomadonini ko'tarib chiqdi-da, mening yonimga keldi. Bir muddat ma'yus nigohlarini tikib turgach, peshonamdan asta o'pib qo'ydi. "Katta qiz bo'l." Ichimdan nimadir chirt etib uzilgandek bo'ldi. Adamning ketayotganini, endi qaytib kelmasligini ko'nglim sezib tursa-da, boshqacharoq, iliqroq xayrlashgim kelmasdi. Adam eshikni ochdi-yu, to'xtab qoldi. Avval menga, keyin yotoqxona tomonga qarab turdi-da, boshini egib chiqib ketdi. Yotoqxonada o'tirgan oyim hungrab yig'lab yubordi. Men turgan joyimda qaqqayib turaverdim. O'shandan buyon 6 yil o'tdi. 6 yil. Bir qarashda bu arzimagan muddatdek tuyulishi mumkin, ammo azob, xo'rlik, sitamga to'la yillar naqadar qiyin kechganini oyim va biz tirik yetimlargina tushunamiz. His etamiz xolos. Maktabda sinfdoshlarim ota-onasini ko'klarga ko'tarib gapirishsa, men mung'ayib, tilimni tishlab, qayoqqa yashirinishni bilmay qolardim. Ish qilib mendan hech narsa so'rashmasin-da deya cho'chib, yuragim ko'killab turardim. Keyinchalik institutga kirganimda shunday bo'ldi. Ota-onam ajrashgan deb aytishim qanchalar og'ir. Go'yo hamma sening ahvolingdan voqifu, yarangi tuz sepish niyatida atay so'rayotgandek. Ba'zan, "Ey Xudoyim, eng og'iri va eng dahshatlisi shuki, mana shunday savollardan bezor bo'lib ota-onamning nima sababdan ajrashganini tushuntirib o'tirishga sabrim chidamay, adam o'lgan deb qo'ya qolardim. Dahshata, otang tirik bo'la turib, yetimman deyish. Buning azobini boshidan o'tkazgan odamgina bilishi mumkin. Boshqa hech kim tasavvur qila olmaydi. Hech kim. O'zimning dardlarimni to'kib solyapman-u, hammadan ko'proq qiynalgan, xorlangan odam oyim. Faqat u, axir erining boshqa ayol bilan yashayotganini, farzandi borligini bila turib, bemalol, shod quvnoq yashash mumkinmi? O'z yorini birovning quchog'ida ko'rish. Ayol uchun bundan ortiq xo'rlik, azob, baxtiqorolik bo'lmasa kerak. Erkak kishi xotini xiyonat ko'chasiga kirganini sezib qolsa, g'urur-ozor chekadi.
Bu ahamiyatiga tegadi. Ayolidan boplab o'ch olishni, jazolashni o'ylaydi. Ammo ayolchi, u qanday holatga tushadi, bilasizmi? Men esa eri tashlab ketgan xotin nechog'lik qiynalishini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Guvoh bo'lganman. Balki singillarim, ukam sezmagandir, ammo men oyimning har kecha yostiqni quchoqlab yig'lashini, og'ir-og'ir xursinishini, taqdiriga la'natlar aytishini bilardim. Ertalab qovoqlari salqib, ko'zlari ich-ichiga botib ketishini, qalbidagi alamlar yuz ko'zida aks etib turganini ko'rardim. To'g'ri, oyim hech qachon bizlarga hayotidan nolib, yo odamni yomonlab gapirmasdi. Kulib turishga, hayotidan mamnun odamga o'xshashga intilardi. Ammo ko'zlaridagi mung qalb istirobi naqadar kuchliligini ayon etib qo'yardi. Oyimga juda achinardim. Adam oyim bilan ajrashgandan buyon bizlarni ko'rish uchun 2 yo 3 oyda bir kelib turardi. Hammamizga sovg'a olib kelardi. Shirin-shirin gapirardi. Sizlarni sog'indim derdi. Biroq mening muzlagan yuragim na uning shirin so'zlaridan, na bolam bo'tam deya erkalashlaridan ilirdi. Ota so'zi allaqachon so'z boyligim saqlanadigan daftar sahifalaridan o'chib ketgandi. Endi hech qachon qayta yozilmasa kerak deb o'ylardim. U kishi ham mening ko'zlarimdagi nafratni sezardi. Sezgani uchun yaqinlashganda, ko'rishayotganda nigohlarini yerdan uzolmasdi. Nimadir demoqqa chog'lanib, og'iz juftlardi-yu, ayta olmasdi. Ammo yaqinda uyimizga qo'ng'iroq bo'ldi. Qo'shakni ko'tardim. Alo? Alo, kim bu? Manzurani mumkinmi? So'radi notanish ayol. Vujudim jimirlab ketdi. Bu ovoz menga tanishday tuyuldi. Ammo kimligini bilolmadim. Unda nega meni so'raydi? Kim so'rayapti? Men tanishiman, birozdan so'ng ikkilanib javob berdi u. Tanishiman. Bu so'zni ilgari ham qayerdadir eshitganday edim. O'ylanib qoldim. Iltimos, menga Manzurani chaqirib bering. Bu safar ayolning tovushi qat'iyroq chiqdi. Tezroq. Uning bezovtalanishi meni xavotirga soldi. Kim siz o'zi? Men sizni tanimayman. Ayol men bilan gaplashayotganini bilib, jim bo'lib qoldi. Keyin piqillagan ovoz eshitildi. U yig'lardi. Nima gap o'zi? Nima bo'ldi? Kim siz o'zi? Betoqatlandim men. Ayta qolsangiz-chi? Ramziddin akam, adangiz. Qaltirab ketdim. Ramziddin akam, kim shunday degandi? Bundan bir necha yil avval sodir bo'lgan va oilamizning taqdirini ostin-ustun qilib yurgan voqeani esladim. Ha, bu o'sha ayol edi. O'sha oyoq-qo'lim titrab ketayotganini sezdim. Go'shakni qo'yib qo'ymoqchi bo'ldim, ammo uni bizga qo'ng'iroq qilishga nima majbur qilganini bilgim kelardi. Menda nima gapingiz bor? So'radim zarda bilan. Ayol esa go'shakdan eshitilayotgan tovushlarga ishonadigan bo'lsam, yig'lardi. Adangiz Ramziddin akam, men ortiq chidolmadim. Uning chaynalishidan ko'ra Ramziddin akam deb gapirishi asabimni titratayotganini keyinroq payqadim. Gapirsangiz-chi, adangiz betob yotibdilar, dedi u nihoyat. Shu gapni aytish asnosida chuqur xo'rsinganini aniq eshitdim. Sizlarni ko'rmoqchilar. Men esa ko'rmoqchi emasman. Ayting, men adamdan allaqachon tonganman. Ixtiyorimga qarshi o'laroq tovushim titrab chiqdi. Xayr. Iltimos, gapimni eshiting. Adangiz juda og'ir yotibdilar. Kelmasangiz bo'lmaydi. Tushunsangiz-chi, bu u kishining so'nggi istagi bo'lishi ham mumkin. Ayol yana izillab yig'lab yubordi. Men esa go'yoki tosh edim. Uning na bir so'zi, na ezilib yig'lashi qalbimga ta'sir etdi. Asabiylashayotgandim. Go'shakni qo'yishni istardim. Biroq nimadir mening bunday qilishimga yo'l qo'ymasdi. Iltimos, Manzura, keling, adangiz birinchi kasalxonada. Yurak kasalliklari bo'limi. Vujudim jimirlab ketdi. O'zimni gunohkor sezmasam-da, g'alati bo'lib ketdim. So'nggi istagi.
balki chindan ham so'nggi istagidir. Ortiq gapirmay go'shakni joyiga qo'ydim. Nima qilishga hayron edim. Shuncha yildan beri adamga bo'lgan nafratim endi erib yo'q bo'lib ketmagan edi. Ammo bu qo'ng'iroq haqida hech kimga hech narsa demadim. Ayta olmasdim. Na oyimga, na singillarimga. Ammo oromim yo'qoldi. Asabiylik. Bir kunni amallab o'tkazdim. O'zimni turli bahonalar bilan aldamoqchi bo'lardim. Bugun vaqtim yo'q. U bizni tashlab ketgan. Men allaqachon otamdan voz kechganman. Ertasiga baribir kasalxonaga bordim. Ayol aytgan palatani topgach ikkilanib qoldim. Kirsammi yoki bir muddatlik paysallashdan so'ng eshikni nimadandir hadiksirab ochdim. Ichkariga kirdim. Kirsam o'sha ayol adamning bilagiga ukol qilayotgan ekan. Men uni darrov tanidim. U ham meni tanidi. Buni ko'zlarining chaqnab ketganidan bildim. Men bir lahza nima qilishni, nima deyishni bilmay qoldim. O'sha bizning oilamizga bir dunyo g'urbat keltirgan ayol ro'paramda turardi. Endi biroz o'zgargan, ya'ni chiroyli yuzlariga ajin tushgan, ko'zlari g'amgin boqardi. Uning nigohlarida menga nisbatan hech qanday g'araz yo'q edi. Sukunatni ayol buzdi. Adam tomonga qarab qo'ydi-da, past tovushda dedi. Bemalol gaplashib olinglar. Rahmat dedi pichirlab shu paytgacha bizni kuzatib yotgan adam. Ayol xonadan chiqib ketdi. Men esa yana dovdirab turib qoldim. Juda-juda sovuq jimlik cho'kkan va bu jimlik mening asabimni yemira boshlagandi. Adamga qaragim kelmasdi. Ammo ko'zlarimni tamoman boshqa narsalarga tikib turgan bo'lsam-da, xayolimda o'tmish voqealari jonlanar, adam uydan ketmasdan avval qanday baxtli yashaganimizni eslardim. Bu voqealar esa menga begonaday, xuddi birovning hayotida sodir bo'lganday tuyulardi. Hatto bu yerga kelishim ham bir tushga o'xshardi. Manzura, qizim dedi nihoyat adam. O'tir. Men karavotning yonida turgan stolni nariroq surib o'tirdim. Shundagina adamga ko'zim tushdi. Ko'zim tushdi-yu, g'alati bo'lib ketdim. U men 3 oy avval ko'rgan odamga sira o'xshamasdi. Rang-ro'yi bir ahvol, ko'zlari ich-ichiga botib ketgan, jag' suyaklari tutib chiqqan, xunuklashib ketgandi. Ko'nglimdan qarib qopti degan o'y o'tdi. Manzura, bilaman sen mendan jahling chiqqan. Bunga haqqing ham bor. Men o'zimni oqlamoqchi emasman. Aybimni tan olaman. Lekin bir narsani bilishingni xohlayman. Garchi uydan ketgan bo'lsam-da, senlarni hamisha yaxshi ko'rganman. Hamisha. Ko'rishga borganimda menga bo'lgan munosabatingdan ezilardim. Axir nima bo'lganda ham seni yaxshi ko'raman. Juda yaxshi ko'raman. Meni qarg'ab yashamasligingni xohlayman. Adam birdan jimib qoldi. Beixtiyor uning ko'zlariga qaradim. Yonoqlariga ikki tomchi yosh oqib tushdi. Men ilk marta adam bizlarni yaxshi ko'rmagani uchun emas, o'sha ayolni sevgani uchun ketgan degan xayolga bordim. Bu o'y menga biroz taskin berganday bo'ldi. Qizim, adamning ovozida mung borligini endi payqadim. Har bir so'zni qiynalib talaffuz qilishidan ahvoli og'irligini tushundim. Men sendan kechirim so'ramoqchiman. Bilaman, hammadan ham senga og'ir bo'ldi. Shuning uchun ham meni yaxshi ko'r deya olmayman. Faqat meni qarg'ab yurmasang bo'ldi, bolam. Titrab ketdim. Men uni qarg'aganmadim. Nimadir demoqchi bo'ldim, ammo tomog'imga tiqilgan qattiq narsa so'zlashimga qo'ymadi. Adam mendan javob kutardi. Hozir shuncha yil yuragimda saqlagan nafratdan kechish, alamlarni unutish bu og'ir edi. Biroq o'lim to'shagida yotgan adamni ko'rish undan-da og'ir ekanligini sezdim. Bolam, meni kechirishing shunchalik qiyinmi? Adamning tovushi qaltirab chiqdi. Ada, bo'zimdan achchiq bir faryod otilib chiqdi.
ko'zlarimdan shashqator yosh oqa boshladi. Ana shu lahzada qalbimdagi muzlar eriyotganini his etdim. Men bu qutluq so'zni 6 yildan beri, ya'ni adam uydan ketgandan buyon tilga olmagandim.